ustoz biz rossiyada kirakashlik qilamiz ertalab chiqib ketgan bo'yi kechgacha yo'lda bo'lamiz va qancha uzoqqa borishimizni ham bilmaymiz shunda namozlarni to'liq o'qiymizmi yoki qasr qilamizmi <coughs> bismillah alhamdulillah alhamduillah vaaa alra modomiki siz ertalabdan chiqqandan keyin safar miqdorichalik yo'lda niyat qilgan bo'lmasangiz albatta to'liq o'qiysiz ya'ni taksi qilgan odam to'g'ri masalan shahar ichida nechi kilometr yurishni bilmaydi qayerqa borishni bilmaydi u odam albatta muqim namozini o'qiydi musofir qachon bo'ladi niyati bilan aniq bir safarda aniq bir kilometrda mo'ljal qilib chiqsa ana u musofir bo'ladi lekin taksi qilayotgan odam bu ya'ni boradigan muayyan joyi aniq bo'lmagandan keyin asl muqim muhimligi buni muqimlikdan chiqib ketish uchun musofirbo'lish kerak musofir bo'lish uchun niyat bo'lishi kerak niyat degani men falon kilometrda qasd qildim shu yoqqa borishni degani modomiki niyati yo'qmi u odam muqim hisoblanadi mummuhimni namozni o'qiydi namoz masalasi juda jiddiy masala ha deganga madeb qasr o'qilavermaydi o'sha bu namozni to'liq o'qish ya'ni mukammal o'qishga buyurlganmiz biz qachonki safar qilinsa ana o'shanda safar aniq bo'lsa o'shanda namozlar qasr o'qiladi allohu alam